Boring, eringizni uyg'otib chiqing. Oyijon, Shamshod akamni bilasiz-ku. Uyg'otolmayman-da men. Shamshod aka, turing. Turmaysizmi? A, bo'pti. Yaxshi uxlang. To'xta dedim men senga. Ana. To'xta. Boplading. Esing joyidami? To'xta. Ukay! Voy o'lay. Tinchlikmi? Nima qilyapsan? Hay, nima bo'ldi o'zi? Nima bo'ldi? Shamshod aka, turing, oyijon chaqiryaptilar desam, quvib ketdilar. E? Nima? E, aldayapti bu. E, binoyda yotgandim, hech kimga xalaqit bermay. Kelib ustimdan bir kosa suv quyib yubordi. Mana qarang, hamma yog'im ho'l bo'lib yotibdi. Mana Voy. uyg'otsa bo'larkan. Voy qizim, ey, birodarlar, bir chelak suv quyib yuboribsan-da, cho'milib chiqardi. Zumrad qani? Zumrad? Ha. Nima qilasan Zumradni, bolam? Ha, nima qilardi Zumradni onasi? Ha, xotini bo'lgandan keyin so'raydi de. E, nima qilasan? Seni nima ishing bor, onasi? Zumrad ichkarida. Mazasi yo'q. Mazasi yo'q. Meni ham mazam yo'q. Seni ham mazang yo'q. 15 yildan beri mazang yo'q seni. Nimaga mazasi bo'lmaydi? Zumrad, tinchlikmi? Nima bo'ldi senga? Mazam bo'lmayapti. Qayering og'riyapti? Nega mazang bo'lmaydi? Hech qayerim og'rimayapti. Unda nima bo'ldi senga? 500. Nima 500? Dollar. Nima 500 dollar? Lo'li. 500 dollar lo'li? Bervordim.